Assalomu alaykum, Asl Baby obunachilari. Sizlarga yangiligimiz. Ikkita razmerda Lacoste materialdan bo'ladi. Shortiklarda cho'ntaklari bor. Iplari o'tkazilgan. Rezinkalari ham chiroyli rezinkalar, uchli rezinkalar qo'yilgan. Oldi laknenka bo'ladi, pris dazmolda. Bu hech narsa bo'lmaydi bu. Shortiklarda ham bor. Juda ham chiroyli. Buni rasvetkasi 5-6 xil bo'ladi. Yana boshqa zakazga qarab, yana boshqa-boshqa rasvetkalar qilib beraveramiz. Bunimiz katta razmeri bo'ladi, albatta. 6 yoshga bunimiz. 4 yoshga ham modelimiz bor. Bu ham shunday cho'ntaklari bilan bo'ladi, albatta. Hammasida iplari bor. Juda ham chiroyli. Zakazlar bo'lsa, bemalol aytaverasizlar. Biz doim aloqadamiz.